Lizetta, menga nima suzilyapsan unaqa qilib? Yo'q qiz. Aptini qaranglar, ko'zini qaranglar. Mimi? Ey, ey, menga qara. Nima unaqa qilib qilyapsan, ey qiz? Bugun buni urdimda suv to'kvardi. Mani o'rozlab uyga kirib, nari verandaga kirib chiqqisi kelmaydi. Kechirimlar so'rab olib chiqdim-da. Quloqni qaranglar. Hali ham xafamisiz? Keling yarashamiz. Keling. Ay mama qizim, keling. I munqa qo'lini tortib olyapti. Voy, o'rozladingmi rostdan ham? Mashallah. O'zing hamda achchig'imga tegding. Uni so'kdim xolos, urmadim-ku. Buni aptini qarang. O'rozladingmi? Kel, yarashamiz, kel. I, ha, bo'pti, tishla, tishla, ha, ur. Ur. Achchig'ingdan chiq. Mashallah, kechiring, bo'pti. To'ksen ham urmayman ham, so'kmayman ham.